Termiz tumanida Aruz mahallasida tug'ilganman. 2009-yilda Termiz davlat universiteti transport vositalarini ta'minlash va ishlatish yo'nalishiga o'qishga qabul qilinib, 2013-yilda ushbu oliy o'quvni bitirganman. 2016-yilda ichki ishlar organlarida xizmat faoliyatimni boshlaganman. 2016-yildan boshlab profilaktik inspektor lavozimiga tayinlangan bo'lsam, birinchi Termiz tumani, Termiz, Ayratom, Do'stlik mahallalariga xizmat faoliyatimni olib borganman. 2019-yildan buyon Termiz tumani Xalqobod mahallasida xizmat faoliyatimni olib bormoqdaman. Xizmat faoliyatim davomida mahalla raisi, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli bilan birga ishlarni tashkillashtiryapmiz. Ertalab mahallada 8:00 da ish faoliyatimizni boshlab, birgalikda mahallamizda toifaga ajratib olganmiz. Uyushmagan yoshlar, bandligi ta'minlanmagan xotin-qizlar, ishsiz yoshlar, har bittasi toifalar bo'yicha birgalikda xonadonlarga kirib, fuqarolarning murojaatlarini o'rganib, ishsiz yoshlar bo'lsa ishga taklif qilib, sudlanganlar, spirt ichimlikka ruju qo'yganlar bilan alohida har bittasini yakka, viktimologik, maxsus profilaktik tadbirlarni birgalikda olib bormoqdamiz. Birinchi kelgan vaqtimda mahallada 15 ta jinoyat qo'yilgandi. Mahalla raisi va mahalla xodimlari bilan birgalikda ishlarni tashkil qilganimizdan hozirgi vaqtda bizni mahallamiz yashil hududga ajratganmiz. 2 yil davomida mahallamizda birorta jinoyat sodir etilgani yo'q. Buning samarasi har bir fuqaroga, mahalla fuqarolarini o'rganib, fuqarolar ichiga kirib borib, nima holat, nima vaziyat bo'lganini qat'iy nazar fuqarolarga telefon raqamlarimizni berganmiz. Qanday holat bo'lsa, birinchi navbatda profilaktik inspektorga, mahalla raisiga telefon qilib, fuqarolar joyiga har birta murojaatni borib o'rganib, fuqarolar murojaatini ijobiy hal qilamiz. Prezidentimizning tashabbusi bilan tashkil etilgan mahalladagi beshlikning hamkorlikdagi faoliyati evaziga jinoyatchilikning oldini olish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Mahallada ijtimoiy qiyin ahvolga tushib qolgan 52 nafar ayollarni ayollar daftariga, 2 nafarini temir hamda 34 nafari yoshlar daftariga kiritilgan bo'lib, ularning muammolari bilan alohida ishlash yo'lga qo'yilgan. Xalqobod mahallasida 4545 ta aholi bor. 8 ta oila, 1224 ta xonadon mavjud. Mahallaning 9 ta ko'cha bo'ladigan bo'lsa, har birtasini bo'lib olganmiz beshlik birgalikda. Bitta xonadonga borsak, oila muammosi bor. Borgandan keyin bittasi ishsiz bo'ladi. Bittasi spirt ichimlikka ruju qo'ygan bo'ladi. Har bitta toifasi qanday muammosi bo'lsa, beshlik birgalikda kiramiz, fuqaro muammosini o'rganamiz. Keyin o'rganib chiqqanimizdan keyin, masalan, mahalla doirasida hal bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz hal qilamiz, bo'lmasa ichki ishlar 3-chi sektorga fuqaro murojaatini o'rganish bo'yicha xatni beramiz. Sektor tomonidan fuqarolarning murojaati qanday muammosi bo'lsa, ijobiy hal qilinib, uyimizga joylashgan. Viloyat ruhiy asab kasalliklari shifoxonasi, Surxon oltin mevasi emchi tashkilotlari va tashkilotlar rahbarlari bilan gaplashib, fuqarolarni ishga qo'yib, ishsiz yoshlarni, ishsiz fuqarolarni bandligi ta'minlab kelmoqdamiz. Xizmat hududimiz Xalqobod mahallasi 2 son va 9 sonli umumiy ta'lim maktablari joylashgan bo'lib, yoshlar yetakchisi va mahalla raisi beshlik bilan birgalikda uyushmagan yoshlarni vaqtini mazmunli ravishda o'tkazish maqsadida maktabimiz hududida joylashgan sport zalda ularni tungi vaqtda voleybol, basketbol o'yinlari, stol tennislarini olib bormoqdamiz birgalikda mazmunli o'tkazish maqsadida. Yoshlar voyaga yetmaganlar huquq buzarliklarini oldini olish maqsadida jinoyatchilikka qo'l urmasligi maqsadida ular bilan doimiy ravishda sport turlari bo'lmasa profilaktik suhbatlarini o'tkazib bermoqdamiz. Mahallada profilaktika inspektori Ulug'bek Naimovni barcha yaxshi taniydi va hurmat qiladi. Mehnatlari samarasi, burchga sodiqlik mahsuli ham shunday bo'ladi-da aslida. Profilaktika inspektorimiz Naimov Ulug'bek bu ukamga kechasi ham kunduzi ham tinim yo'q. Joy kelganda men o'zim ham 12 bo'ladim, 1 bo'ladim, yordamga boraman. Qanday muammo chiqadigan bo'lsa, birgalikda mahalla raisi bilan birgalikda hal qilamiz. Ishini juda ham yaxshi, o'zi mas'uliyatni sezgan holda ish olib yuradi. Buning ishini mana 5 yildirki hech qanday bo'lar bo'lmas nojo'ya harakatlar yo'q. Ishini juda ham mukammal olib boradi. Kechasi ham, kunduzi ham tinmaydi. Yoshlar bilan ishlash bo'yicha ham ancha ishlarni amalga oshirib qo'ygan. Bir necha yillardan beri ishlayapman, lekin ko'p profilaktik inspektorlar bilan ishlaganman. Lekin bu Ulug'bek ukamizda ishlagan profilaktik inspektori bo'lmagan.
ichki ishlar tizimiga qiziqishim oldindan endi mahallamizga endi yosh edim yurgan vaqtim profilaktika inspektorlari endi oldin aytganda uchastkoy deyishardi. Uchastkoylarni ko'rib yoshligimni havas qilardim. Men shu kasb egasi bo'lsam, men shu kasbga kirsam, forma kiysam deb qiziqib yurardim. Ishga kirishimga albatta ota-onam, turmush o'rtog'im bilan sababchi bo'lgan. Endi ishga kiramiz deb o'sha kompyuterga test sinovlarini topshirardik har doim. Otamam, onamam, turmush o'rtog'im o'qing, tayyorlaning. Baribir siz ichki ishlar organ xodim bo'lasiz, bo'lishingiz kerak, oldinga maqsad qilib qo'ying deb otam, onam qiziqqani uchun yoshligimdan har doim o'g'lim shunga intilgan, shunga harakat qilgan, shu kasb egasi bo'lgan, vatanga sodiqlik bilan xizmat qilgan deb har doim aytardi. Endi mahalla hududimizda prezidentimiz farmoni bilan 2096 farmoniga asosan profilaktika inspektorlarida uy joy bilan mahalla hududida uy bilan ta'minlangan, xizmat hududimizda xizmat uyi berilgan. Mahallaning o'zida joylashgan bo'lib, oilam bilan birgalikda xizmat uyiga yashaymiz. Endi uyga borgan vaqtim ovqat suzadi. Ovqat yeyishga ham shunday ko'raman, telefon bo'lib shunday vaziyat bo'ldi, shunday holat bo'ldi. Birinchi navbatda ovqatlanmasdan fuqarolarning murojaatini o'rganaman deb, yo'q bo'lmasa nima vaziyat, nima holat, ularning murojaatini ijobiy hal qilaman deb birdan borib ketaman. Borgan vaqtim farzandlarimiz uxlab qolgan bo'ladi, kech boramiz. Doimiy ravishda mahalla hududida har bir jinoyatchilikka moyil bo'lgan shaxslar bilan profilaktik suhbatlar olib borilib, ularning bandligi ta'minlanmoqda. Fuqarolarni qiynayotgan muammolar hamkor tashkilotlar va 3-chi sektor rahbari ishtirokida hal etib berilmoqda. Mahalla hududida joylashgan ko'chalar va aholi gavjum joylarga kuzatuv kameralari o'rnatilib, jinoyatchilikning oldini olish choralari ko'rilayapti va fuqarolarga mahalla raisi va profilaktika inspektorlarining telefon raqamlari tarqatilib, mahallada shubhali begona shaxslar kelganda yoki biror bir holat yuzasidan xabar qilishlari so'ralmoqda. Ishlash istagida bo'lgan ishsiz fuqarolar mahalla hududida joylashgan YDF agrofirmasiga, Navro'z nasilchilik, Surxon oltin mevasi mas'uliyat cheklangan jamiyati va boshqa tashkilotlarga ishga joylashtirilmoqda. Tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan fuqarolarga imtiyozli kreditlar va qiynalgan oilalarga issiqxonalar, tikuv mashinalari va shunga o'xshash ko'plab yo'nalishlarga subsidiya ajratilib, jinoyatchilikning oldini olish borasida ishlar amalga oshirilyapti.